Dollardan ham yaxshi narsa topib berdim, do'stlar. Bu bitta ishlatasizlar yoki bo'lmasa bitta yongandan keyin kuyib ketadi, do'stlar. Sizlarga 5 yildan 10 yilgacha uylarda yonsa ham, netsa ham chirimaydigan, irimaydigan narsalar topib berdim. Bu nima ekanlar uchun aqlli котёл larda оптом sotiladigan joyda, do'stlar. Ramazon oyi ichi aloqaga chiqadigan bo'lsam, do'stlar, mana shu брат dan 100 dollar chegirma qilib berishar ekan. Eng asosiysi, do'stlar, bu yerda, do'stlar, свет o'chib qoladigan bo'lsa, qaranglar, 5 soatdan boshlab 30 soatga свет bilan ta'minlab beradigan, do'stlar. Undan tashqarida, do'stlar, mana bunaqa yangilik qilib qo'yishgan, yomg'irda o'tda yonmaydigandan bo'ladi, do'stlar. Undan tashqarida, do'stlar, bunkerni holati нержавейка li fasonda ham qilib berishaveradi. Kimga nur котёл lardan sifatli garantiyalardan kerak bo'ladigan bo'lsa, do'stlar, eng arzon narxga keladigan bo'lsa, bunkerli variantlari 949 dollardan boshlab turib ag'i yo'qolib ketaveradi. Ramazon oyicha aloqaga chiqadigan bo'lsa, 100 dollar chegirma qilib berishadi, do'stlar. Undan tashqarida, do'stlar, mana bunaqa yangiliklar ham qilib qo'yishgan. Mana shular o'rnatadigan bo'lsa, uchta narsani o'rnatadigan bo'lsa, 30 foizgacha расход ini kamaytirib beradi hamda sizni uyingizni isishiga anchagina yordam beradi, do'stlar. Kimga shunaqangi котёл larimizda kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda nomerlar qoldirib, aloqaga chiqaverasiz. Soqqani bos kanalidan olinsa, chiroyli narxlarda kelishilgan holatda qilib berishadi.